Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Kozimjon G'ofurov. Tirdamax dasturidan soddalashtirilgan huquq kurslar. Demak, birinchi mash komanda, keyingisi mana bu va mana bunisi va bu yerdagi rotate, rotate'dan so'ng oxirgisi scale. Bularda garantiyalar mavjud. Demak, birinchisiniki birinchi komandamiz, ya'ni q keyingisiniki h va move and select. Buni garantiyasi w va keyingisiniki rotate garantiyasi y va so'nggi scale garantiyasi r. Endi bir narsaga e'tibor bering. Kompyuterda klaviaturasi joylashgan joylarda yozib chiqaman mana bu yerga. Nima deb yozilgan? E'tibor berasiz. K W E Y R R. To'rtta klavish bo'lyaptimi? P bo'lib, uzr. QWERTY. To'rtta klavish bo'ldimi? E'tibor bering, Max programmasida eng ko'p ishlaydigan komandalar mana shu eng yuqoridagi to'rtta klavish, ya'ni barmoqlarimizni to'rilatib tushadigan joyga joylashgan. Ya'niki shunaqa tezlikda ishlaydigan odamlar bor, klaviaturaga qaramasdan ishlaydi. Shuning uchun QWERTY, ya'ni QWERTY'dan K va E R deb olingan, ya'ni eng ko'p ishlaganligi boisdan. Eslab qolish uchun zo'r bo'ldi. Endi mana shu narsani bilib olsangiz, endi har yerda hech ham adashmaysiz. Prosta adashtirib yubormang. Q H E W E va R bo'ldi. O'chiraman. Demak, asosiy komandalarimiz shundan iborat. Endi bularda har bittasini oldiga borib, aytaylik, mana muft oldiga boraman. Muft oldiga borib belgilagandan so'ng, mana W o'ng tomonni bossam, buni o'zini move transform type in deyapti, ya'ni absolute word harakatlanishini qoidalari bo'yicha yurib beradi. Mana e'tibor bering, x o'qi bo'yicha yurishingiz mumkin, mana bu yerda o'zidan yurishyapsiz. Y bo'yicha yurishyapsiz, ya'ni shoxchalardan ushlamaysiz-da, mana bu yerda o'zidan ushlayapsiz. Z bo'yicha ko'tarishingiz mumkin, ko'rinmaydi. Buning uchun alt bossangiz kerak bo'ladi, mana qarang. Bu demak, programmani o'zining holatida. Offset world from buchi. Bu umumiy nisbatda o'zini markaziy kenglikda offset deb o'ylaydi, ya'ni turgan joyini eng markaziy tochka deb o'ylaydi. Qayerdan oldi bu gapni? Offset volt degan termin, mana G deb e'tibor bersangiz, mana setkaning o'rtasida qora tochka turibdi. Mana e'tibor bering, qora chiziq mana shu programmaning o'zini eng markaziy tochkasi. Demak, bu hamisha ham ishlamaydi. Har bittasida bor. Rotate'da bor, ko'rib chiqishingiz mumkin o'zingiz. Select scale'da ham mavjud va Q'da yo'q. Q'da shart emas. Va endi bitta narsani aytib qo'yishim kerak. Eng ko'p hamma foydalanuvchilarda bo'ladigan problema. Obyektni tanladingiz. Kutilmaganda shoxcha yo'qolib qoladi. Qarang, shoxchasi yo'qolib qoldi. Nima qilasiz endi? Qaydan topasiz shoxchasini? Ishlamaydi. Iloji yo'q. Faqatgina mana buni o'zi ishlayapti. Shoxcha yo'qolib qolganda uni topishda birdan bir yo'li klaviaturamizdagi X harfini bir marta bosishimiz kerak bo'ladi. X ni bossam ko'rinadi, X ni bossam ko'rinmay qoladi. Ya'niki o'sha aksariyat foydalanuvchilarda bo'ladigan narsa. Garantiyasi X ekan. Bu skriptda bo'lib qolgan o'qlarni o'zining holatiga qaytarib beradi siz uchun. O'chiraman. Endi yana bitta qo'shimcha. Misol uchun W ni bosaman, permissivga o'tdim, X ni bosdim, ishlayapti. Oldiga borsam o'qlarim juda ham kichkina. Ya'ni xalaqit beryapti, to'g'rilashim kerak. Buning uchun qanday kattalashtiraman? Plus minus bor. Eng yuqori klaviaturangizga e'tibor bering, klaviaturangizda backspace, ya'ni o'chirgichda oldida plus minus klavish turibdi. Plus bossangiz kattalashadi, minusni bossangiz kichiklashadi. Mana uzoqdan qarang, juda katta bo'lib ketdi. Minusni bossam kichiklashdi, plusni bossam kattalashadi. Ma'lum bir joygacha albatta. I albatta xuddi shu komandalar mana shu uchalasiga taalluqli. Rotate'ga ham tengdan kichayadi yoki kattalashadi. Rotate ham ko'rinmay qolish ehtimoli bor, yo'q emas. Demak, X bilan to'g'rilaymiz. Savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring.